amal qilish o'zi qanchalik qiyin narsa. Endi shu amalni saqlab qolish, Allohning huzuriga uni salomat holatda olib borib olish juda ham katta qiyin narsa ekan. Mana bunga e'tibor qaratish kerak bo'ladi. Inson masalan oddiy dunyoda biror mehnati sarflangan narsani qanchalik qadrlaydi, qanchalik ehtiyot qiladi shuni. Bundan ajralib qolsa qancha inson kuyadi bunga, achinadi, yomon ahvolga tushadi. Hatto to'g'rimi, masalan ba'zi insonlar biror narsasidan ayrilib qolganligini eshitsa, yuragi ushlab qolib o'lib qolganlar. Inson mehnati sarflangan narsani ehtiyot qilish degan narsa bor insonda. Mana shu narsani biz amallarimizga qaratishimiz kerak bo'ladi. Amallaringizni ehtiyot qiling. Go'yo tasavvur qiling, sizning qo'lingizda bir xazina bor, juda ham qimmatbaho bir brilliant oltinlar bor. Mana shuni ehtiyot qilib, hech kimga ko'rsatmasdan o'rab, ehtiyot qilib, avaylab shu qaysidir joygacha borib olgunizcha saqlab turishingiz kerak bo'ladi-da go'yo. Qanday olib yurasiz masalan ko'chada ketayotganda? Amallarimizni Allohning oldiga borib olgunimizcha shunday saqlashimiz kerak. Oddiy inson masalan bir ovqat qilsa yoki mana ayollar bir pishiriq qilsa masalan, pishirsa, to'rtmida biror narsa yegulik, necha soat oshxonada shu bilan ovora bo'ladi, to'g'rimi? Qancha vaqtlari ketadi shunga. Keyin oxiri pishiriqlarni pishirib, chiroyli qilib, patnisda masalan mehmonlarga olib kirib ketyapti. Shuncha odam kutyapti endi uni yeymiz deb. Hamma xursand. Olib kirib ketayotgan paytda qo'lidan tushib yiqilib tushdi masalan. Tushib ketdi, hamma narsa sinib, yer bilan bitta bo'ldi. Boyagi ayolga qanchalik bu og'ir, qanchalik siqiladi, eziladi. Bu juda katta mehnat ketdi bunga. Bir kuni ketdi shu bilan ovora bo'ldi. Yer bilan bitta bo'ldi, poloslar hamma joyi rasvo bo'ldi masalan. Qanchalik bu ayol eziladi, ichi yig'laydi. Bu oddiy to'rt ekan, pishiriq ekan. Yoki bir ovqat masalan shuncha mehnat qilib ovqat qilganda to'kilib ketdi masalan. Yoki kuyib ketdi. Va hokazo misol keltiravering. Inson mana bu qiynalib, mashaqqat chekib, saharlarda, kunduzlari, issiqlarda qilgan amallarini qanday qilib endi saqlamaslik kerak? Qanday shuni habata qilib yuboradigan narsalarni kirib qolishni yo'llarini to'smaslik kerak? Hayron qolasiz, insonlarga chiqib bemalol amallarni habata bo'lishga sabab bo'ladigan amallarni qiladi. Gapiradi, riyo qiladi, minnat qiladi, suma odamlarga eshittirish uchun maqtanib, masalan odam majlislarda gapirib yurganini ko'rasiz solih amallarni. Ijtimoiy tarmoqlarga chiqarib, falon amal qildik, umra qildik, mana haj qildik, ehson qildik, falonchini uyiga masalan mana u oziq ovqatlarni, produktlarni olib borib berdik deb, subhanalloh, bu o'zing nima qilmoqchisan sen? Sen Allohning huzurida ertaga shunga bir ajr olmoqchimisan, do'zaxdan qutulmoqchimisan yoki dunyoda nasibangni olmoqchimisan? Degiz keladi-da. Inson amallarni saqlash kerak. Amallarni ehtiyot qilish kerakki, ertaga Allohning huzurida sizga shu foyda beradi. Va shu amallarni buzib yuboradigan narsalardan, ya'ni shirkdan, riyodan, sum'adan nihoyatda inson qattiq hazar bo'lish kerak, ehtiyot bo'lish kerak. Endi bularni mana bu tavhid, shirk ilmlarini bilmagan odamlar bunga ahamiyat qaratmaydi, e'tibor bermaydi. Shuning uchun ham buni o'rganishimiz kerak bo'ladi. Eng umringizni sarflashga haqli bo'lgan narsa mana bu ilm emasmikan? Tavhid ilmi va shirkni xatarini bilish emasmikan? Bunga e'tiborsiz bo'lish, qarang, borib shunga tushishga olib boradi. Alloh asrasin, tushishga olib boradi. Agar odam bilmasa shuni, shirkni bilmasa, o'rganishimiz vojib. Vojib buni o'rganish, mustahab emas, fazilat emas. Vojib buni o'rganish.